Og'iz muqaddas joy. Alloh so'zi chiqadi og'izdan. Iflos so'zni olmang Alloh deydigan og'zingizga. Birodarlar, buni bundoq tushunib, bunday aqlga ishlatib ko'ring. Bu og'izda alhamduni o'qiysizmi? Qul huvallohu ahadni o'qiyapsizmi? Salovatni aytyapsizmi? Ota-onangizni nomini gapiryapsizmi? Ulug' zotlarni nomini gapiryapsiz. Tasbih ham nima endi buzuq iflos narsani aralashtirasiz o'tga? Kop katta odamlarimiz bor, balaxonador qilib so'kadi. Endi bu og'izni muqaddas joy deb biling. Alhamdu sura, Fotiha sura, Ixloslarni o'qigan, shularning oyatlari chiqib turgan joyga unday iflos gaplarni aralashtirmang. Aralashtirgan bitta dovzaxni fe'li shu ekan.